Assalomu alaykum aziz otajon. Bugun kush kronalik oningiz muborak bo'lsin. Tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Tangram bitgan qismati shukronalik olaringiz bilan muborak bo'lib etgani keldik. Aziz otajon. Bilasizmi sizni kim tomonidan tabriklab keldik? Bilmaysiz. Abdunazar otajonimizni 86 yoshlari bilan bugun Abrorjon, Abdurahmonjon, Malohatoy qizingiz, Adolat qizingiz tomonidan tabriklab keldik. Ilohim, umringiz ziyoda bo'lsin. Aziz boshingiz omon, to'lingiz sog'lardan da baland bo'lsin. Aziz ota, bilasizmi bugun shu kunga bizni yetkazib qo'ygan. Mumkin o'tirsam. Oliy ma'lumotli, bilimli, ilmli qilgan davlatimiz, savlatimiz duogo'y otajonimiz baxtimizga omon bo'lsinlar. Ular borki, bag'rimiz butun. Ular borki, qaddimiz tik. Aziz boshlari omon, rizqlari butun, iymonlari butun, g'ururlari basalomat bo'lsin. Dunyodagi jamiyat yaxshi niyatni siz uchun tiladilar. Umri ziyoda bo'lsin. Otam, davlatim, duogo'yim, suyanch tog'im, sajdagohim baxtimga omon bo'lsinlar. Nabiralarini to'ylarida bo'sh bo'lsinlar. Hamisha yonimizda, yaxshi kunimizda qo'llab-quvvatlab turguvchi, duolari bizni yo'limizni yoritguvchi sajdagohimiz, qiblagohimiz, padari buzrukvorimiz, davlatimiz boshimizga omon bo'lsinlar dedilar. Yana Malohat opam, Adolat opam, dadam borki, biz haliyam dadam uchun bo'lamiz. Umrlari ziyoda bo'lsin. Biz ham ota bo'ldik, otani, ona bo'ldik, onani qadrini tushundik. Endi bilyapmiz. Otamni qilgan zahmatli mehnatlarini, sochlariga oralagan oqlarini, ajinlar yuzlarini bezab turibdi. Dadajon, biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Dunyoda agar 100 ta yaxshi inson bo'lsa, ularning ichida bittasi sizsiz dadajon. Boshimizga omon bo'ling dedilar. Aziz dadajon, sizlar bor tog'larim, fayzli va ko'rkam. Sizlar bor bahorimda gullaydi ko'klam. Siz bor hayotim, ma'noli xardam. Dadajon, umringiz ziyoda bo'lsin. Qiyoshim, sardoshim, muisim sizsiz. Muhayyo qilasiz, so'rsam nenisiz. Quvonchga to'ldirasiz kemtik qalbimni. Dadajon, umringiz ziyoda bo'lsin. Boyligimsiz, tayanchim, suyanchim tog'im. Biz uchun mevali daraxtlar ekkan, xavf kelsa indamay jonini tikkan, ketmonni qo'lida zabardast tutgan. Dadajonim, umringiz ziyoda bo'lsin. Do'ppilari yarashgan aziz boshiga, oqlar oralabdi ey voh qoshiga. Yoshlar, yoshlar qo'shgin sen dadamni yoshiga. Dadajonim, umringiz ziyoda bo'lsin. Ilohim, 90 da to'qnashib, yuzlar bilan yuzlashing. Aziz otajon, yuzni qarshilagan, yuzlashgan otam deb davralarni katta qilib farzandlar, nabiralaringiz chiroyli to'ylaringizni qilib beraylik. Faqat farog'atda, rohatda rohatlanib yashang dedilar. Aziz otajon, bugungi tabarruk yoshingiz muborak bo'lsin. Hammamizga siz kirgan yoshlarga kirib, farzandlar, nabiralar, ivaralar, chevaralar qurshog'ida baxtu barkamol bo'lib, mana shunday mag'rur ko'krak kerib, mehr yoshlari mayli ko'zimizdan oqsin. Ilohim, sizdek yoshlarga hammamiz yetaylik. Aziz otajon, bugun bilasizmi musofirda yurgan Abrorjon akamiz, ular kim bo'ladilar sizga? Nabirangiz Abrorjon akamiz, Abdurahmon akamiz,
Abdurahmon akamiz katta farzandingiz ekanlar. Malohat opamiz, Adolat opamiz bugun sizga umuman boshqacha bir quvonch ulash kelariki. Rostda dadam bunga haqlilar. Dadam jasorat bor. Dadamda matonat bor. Dadajonimda sabr bor, qanoat bor. Ilohim, bizni baxtimizni, ihbonimizni, yaxshi kunlarimizni ko'rsinlar dedilar. Keling, shunday ekan, otaning duosi hamma narsaga qodir deyishi. Shu kunga farzandlaringizni yetkazib qo'ydingiz, bilimli, ilmli, uyli, joyli, ro'zg'orli qilib. Ularni sizga minnatdorchiliklari, tashakkurlari bor. Shunday ekan, ikkovizgina dilingizdan kechayotgan kechinmalarni bildirib qo'yasiz, xo'pmi? Ularga gapir. Dilingizdan kechayotganlar farzandlaringizga tiling. Nozik farzandlarim. Sog' bo'linglar, meni yoshimni o'tib ketinglar. Yettita farzand, to'qqizta farzand, ikkita qiz, Adolat, Malohat. Yettita o'g'il, o'ttizta nabira, yigirmatasi o'g'il, o'ntasi qiz bo'ladi. Shulardan yetti-sakkiztasi kelin olganmiz, yetti-sakkizta qizni turmushga chiqarganmiz. Chevaralarimiz 22 ta. Hammasi ahli yashaydi. Barilli hovli mo'g'illi hovli mo'g'ishildi. Pedasi yo'q. Ilohim, aziz otajon duolaringiz ijobat bo'lsin. Bilasizmi, bu ham sizni zahmatli mehnatlaringiz evaziga. Qarang, kechagina qo'g'irchoq o'ynab yurgan qizlaringiz, koptok o'ynab yurgan farzandlaringiz bugun haqiqatan ota bo'ldilar. Bularni bag'ri ham butun. Bilasizmi, bular sizdan boy. Chunki sizdek bo'lan deguvchi, duo qilguvchi padarimiz rukvorlari, dadajonlari, qiblagohlari bor. Ilohim, baxtlarga omon bo'ling, aziz otajon. Aziz boshingiz hech qachon g'am, yuragingiz ham g'am ko'rmasin. Chaqnab turgan ushbu ko'zlaringizni g'am yoshlari yoshlatmasin. Nabiyalarni ko'ribsiz, ivaralarni ko'ring, chevaralarni ko'ring, begonalarni qurshovida tomdan itar o'g'irlarni ham ko'rish baxtiga Allohim muyassar etsin-u, yaxshi kunlaringizda hamisha ham nafas bo'lish baxtiga hammamizni nasib etsin. Endi aziz otajon, sizga ikki dunyo saodatini tilab. Farzandlaringiz, nabiralaringiz Abrorjon tomonidan, Malohat opamiz, Adolat opamiz tomonidan bugun siz uchun keltirilgan yer yuzidagi eng buyuk ne'matlardan biri Kalomi Qur'oni Karim kitoblari. Alloh nomi zikr etilgan ushbu muqaddas Qur'oni Karim kitoblarini to'playtayotganmiz. Ilohim, Alloh nomi dilingizda zikr etilarkan sajdaga bosh ekkanlaringizda farzandlaringizni duo qiling. Hojlarga boring. Allohning uyi, hajlarni ziyorat qilib, ibodatlar qilib, tavof qilib, o'sha yerda obzamzamlarni hovuchlaringizda ichish baxtiga muyassar qilsin. Endi chiroyli musiqa sadolari ostida sizga atalgan sovg'amiz, ajoyib tuhfamizni qabullaylik. Bobojonasini bir erka to'y, shirin to'yi bor ekan-a. Danagidan mag'zi shirin deyishadi. Bugun mana shunday bobojonasini kamiga kamol bo'lib, ko'makchi bo'lib. Kechagina bobosi buni qo'llaridan ushlab yurishni o'rgatgan edi. Bugun esa bobosini qo'ltig'iga kirib, kuch bo'lib, beldagi madorlari bo'lib turgan, qo'llab-quvvatlab turgan Shabojonsizmi bo'lasiz? Shabojonga ham atalgan bir kichkinagina sovg'asi bor. Bu ham bo'lsa, amajonlari Malohat opamiz, Adolat opamiz, Abrorjon akalarini tomonida. Bobo, bitta to'p qo'ying. Chama.
Aziz otajon, ilohim umringiz uzun bo'lsin. Bilasizmi, hozir sizga aytadiganim Alloh rizqingizni butun qilsin. Qadimda bir baland tog' bor deyishardi. Farzandlaringizning niyatlari bu albatta. Shu baland tog'ni eng baland cho'qqisida oppoq qorlar bor deyishardi. Dada jonimni ko'ngillari xuddi shu oppoq qorlarga tenglashtiraman. Chunki musichaga ham azob bergan inson emaslar. Hokisor dadamiz mashnaqa insonlar. Yana shu tog'dan sal pastga tushaverishingizda archa daraxtlari bor deyishardi. Dedamni qilgan yaxshi amallari, savobli ishlari shu archa shoxlari barglaridan da ko'p. Bilasizmi deb ta'rif beryaptilar. Yana pastga tushaverishingizda toza buloq bor deyishardi. Dedamni iymonlari, insoflari, aziz boshlari xuddi shu toza buloq kabi musaffo dedilar. Yana yuraverishingizda shu buloqning yonida bir uzun yo'l ketgan deyishardi. Ilohim Dadajonimni umrlari xuddi shunday yo'l kabi uzun, sermazmun, tugalmas, ma'noli, farog'atli, rohatli o'tsin deb niyat qildilar. Ilohim, yaxshi niyatlari, tilaklari duodan ijobati yaratgan Allohdan ijobat bo'lsin, umri ziyoda bo'lsin. Ibarat chivaralarni rohat kamolini rohatda rohatlanib qo'ying. Ushbu yangrayotgan qo'shig'imizni Malohat opamiz, Adolat opamiz, Abdurahmon o'g'lingizni, Nabirayiz, Abrojon hamda Shamojonlarni nomida deb qabul aylaymiz. Taqdim etadi.
o'zingizni chun quchog'ingiz bunchalar ham keng o'rgatgan nasihatlaringiz, duolaringiz oltinlarga teng. Bizga kirishni o'rgatgan dadam, bizga kulishni o'rgatgan dadam. Eng sarasini bizga erini o'zini emas, bizni o'ylagan davlatimiz, dadachonimiz bo'ladilar. Ilohim umrlari uzun, bizni rohat kamolimizni, farog'atimizni ko'rsinlar deya niyat qildilar. Aziz otajon, biz ijodiy guruhimiz musofirning tabrigi, bu mening onam, yaqinlar tabrigi loyihasi ijodkorlarimizni ham maqsadimiz, muddaoimiz bitta. Ilohim, hojlarga boring. Hoji to'ylaringizga ishtirok etib, hoj oshlaringizdan yeylik. 100 yoshlarga kiring. Yuzli yuzlashgan ota to'ylar muborak bo'lsin deyish baxtiga Alloh mehsar aylasin. Sidqidildan, astoydil ijodiy guruhimiz nomidan sizni bugungi shukronali oningiz bilan muborakbod etamiz. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shu edi. Musofirda yurgan Abrorjon farzandingizni, nabiyingizni, Abdurahmon akamizni, barcha musofirda yurgan yaqinlaringizni Allohning o'zi panohida asrasin. Sizni duolaringiz ularni qo'llab, quvvatlab, qo'rtirlab yursin. Siz esa aziz boshingiz omon, faqat bular nishoniga duo qiling, duo qilgan bilaklaringiz tolmasin. Axir yomg'ir bilan yer ko'karsa, duo bilan el ko'karar ekan. Shuning uchun farzandlarni rohat kamolini ko'rib yurish sizdek aziz otamizga nasib qilsin. Demak, bitta non sinsa ham to'ylaringizda, yaxshi ko'ylaringizda sinsin. Biz farzandlaringiz tabriklarini yetkaza bilgan bo'lsak, oldimizga qo'ygan maqsadga erishdik deb bilamiz. Ilohim, xonadoningizda yaxshi kunlarda darxonalar lang ochilsin. Halol topganlari, farzandlaringizni halol peshona terda topganlari yaxshi kunlarga to'ylarga buyursin. Shu to'ylarni to'rida sizdek aziz dadachonlari bosh bo'lsinlar. Xayr demaymiz. Aziz otajon, bugungi shukronali oningiz 86 yoshli tavallud yoshingiz muborak bo'lsin. Ko'rganda, ko'rishguncha tez oralarda xosh to'ylaringizga kelib, yuzda yuzlashganingizga kelib, yana yaxshi kuningizda hamnafas bo'lish baxtiga Alloh nasib etsin. Xayr demaymiz. Omon bo'ling. Yaxshi kunlarda diydorlashib yuraylik. Salomat bo'linglar. Otam yuzlarga, minglarga kirsin. Ana meni baxtimga, balachamni baxtiga sog' bo'lsin. Rossiyadan ishon omon kelsin balam. Otam to'ylarida bo'sh bo'lsin. Shu. Ota Fatmajon, 86 yoshga hozir kim yetadi, kim yetmaydi. Bu yo'llardan biz o'tganmiz, bizani izimizdan kimlar o'tadi qadar. Yaxshi. Loyi umrlar uzoq. Shuni bilsa, yaxshi tilagim. Otam sog' bo'lib ketsin, aka.